Yaxshimisan? Aka, Ishlar yaxshimi? Charchamayapsanmi? Qalay? Yaxshi. Zo'rmi? Ha, mayli, to'ylar bo'lsin. Allohu akbar. Nima gaplar? O'zi tinchmi? Ha. Ovoz yig'ib yuruvdimda, Ha, nima qilishim kerak u uchun? Open budgetga qarang. Bitta kod boradi, shu kodni aytasiz, bo'ldi. Shumi? Problema? Bo'ldi, ukajon. Shu sandan bitta kod aylansin, bo'ldi, gap bo'lishi mumkin emas. Voy, yaxshimisiz, uka? Sog'liklaringiz yaxshimi? Ovsinim yaxshimi? Bolalar yaxshimi? Dadasi, Ha. voy, aytsammi, ishonmaysiz. Voy. Open budgetda ovoz 50 ming bo'libdi. Hozir naq 50 ming ishlab keldim. Siz ham o'tirmang. Turing, bozorga boringda, 50 ming ovozingizni beringda, 1 kilo go'sht olib keling. Do'ppidaygina osh qilaman. Qilib o'tiramiz. Ukam ham kelibdi. Mazza qilib o'tiramiz.